mursal hadis hujjat bo'ladimi bo'lmaydimi bu mursal hadis mursal hadisni rivoyat qilayotgan odam demak tobiin bo'ladi to'g'rimi shu sahobani tushirgan tobiin bo'ladi shu tobiinni quvvatiga qaraladi eng birinchi mursaldagi ko'rinadigan jihat shu kim anavi tobein sahobani tushirib qo'yayotgan odam o'zi faqih olim ishonchli odam bo'lsa mursali dalil bo'ladi chunki u bilmasdan gapirmaydigan odam bo'ladi xususan bizni hanafiy mazhabda mursal hadis shartlari bilan jumladan mana shu shart bilan qabul qilinadi imom shofiy said ibn musayyabning mursal hadislarinigina qabul qilamiz deganlar boshqalarnikini o'rganaman degan said ibn musayyab sahobani tushurib qolib hadis aytsa tamom masalam qabul meni huzurimda chunki u odamga mana shu ishonchni bersa arziydi deganlar ki, imom shofiy bizni hanafiylar aytganlarki u kishidan boshqa shunga o'xshaganlar bor yana saidb musaybga o'xshagan ishonchli tobiiylarni gapi bo'lsa dalillikka yaraydi albatta bitta shuni o'zi bilan emas boshqa rivoyat boshqa demak ahkomlar manbalar ham albatta surishtiriladi bu yerda imom navoiy ishora qilyaptilarki hadis mursal jihatdan mursal shaklda ham rivoyat qilinishi bu ham yuqoridagi hadisni garchi sanarida zaiflik bo'lsa ham mursal shaklda ham rivoyati bilan bilsak bo'ladiki bu hadisni asli bor ana shunga ishora qilmoqchilar